to'rtinchi etaj, 47-chi xonadon. Qaranglar qanaqa ekan. Voy shu remontlari ham zo'r ekan. Shundoq kelib yashasangiz bo'ladigan joy ekan. Mana shundoq ko'rinishdi mana. Bir xonali dom o'zi bo'ldi. 36 yarim kvadrat metr, 36 ikkimi shunaqa kelib hujjatini ko'rasizlar, hammasini bilasiz. Ko'ringlar oxirigacha narxini ham aytib ketaman. Pastdagi nomerlar prema egasiniki manzillarigacha yetaman. Operator ko'rsatib yuboring mana sanuzel xonalari. Porядка аккуратно ванна xonasi. Kiringman, zalni ko'rsatingchi, zalni ko'rsating. Mana zali. Kattagina bu bir xonali domichi, ikki xonali qilib yuborilgan. Remontlari zo'r. Mana svejiy remont. Devorda nima osiliq turibdi, hammasini tashab ketaman, buzib olib ketaman demayaptilar. Mana bu yerda addenni yana qaranglar. Bemalol spalniy xona qilib olinsa bo'ladi. Shkop, shkop qo'ymaysizlar, spalniy karavatni qo'yib olib 3 metrga, ja 3 chiqmaydi-yu, 280, 270ligi. Bunaqasi mana bir 2 metrdan oshiq joy. Bemalol karavat sig'adi. Bir xonali domi narxi berib yuboraman deyaptilar. Qancha oka berib yuboradigan narxingiz deyapman. Mana bular kelinglar mana. Bu yoni ham ko'ringlar. Kuxna uzungina bir 6 metrga 1 metrdan ancha oshiq bo'lsa kerak bir. 1 metrdir balkim. Mana eshik romlar hammasi alyuminiy romlar qo'yilgan. Fasad zo'r, ko'chani obzori ko'rsating, qor yog'ib yotibdi. Menga shaxsan yoqdi. Bu Toshkent shahar, Mirobod rayon, massiv qo'yliq 3, shunda 9-chi bekat yaqin, 8-chi bekat yaqin, qo'yliq bozori yaqin. Shunaqa joyda. Kelinglar sizlar, to'g'ri kirib kelib, uy egasimlar menda o'tirib olib Topochkani qo'yib qo'yinglar bunda. Keling, gaplashamiz. Uy o'zingiznikimi? Notariusda o'zingizmi qo'l qo'yadigan hujjatlar hammasi joyidami? Ko'ringlar. Pasportingizni olib chiqing. Keling, baraka qilinglar, savdolashinglar, yozuv-chizuv qilinglar deb olib qolinglar. Uy haqiqatdan zo'r. Yoqdi. Wi-Fi-larigacha bor ekan. Telefon, domashniy telefon, hammasi bor. Bir xona, ikki xona qilingan. Narxini 45 ming bo'lsa berib yuboraman deyaptilar. Endi obunachilarim chiqib O'zbekim uylaridan chiqdik. Kelishtirib bering desa, Cheriz bank beraman. Pulingizni naqd qilib desa, nobodo sotasmi desam, sizni nomingizdan aloqaga chiqsa, 1-2 so'm o'tib beraman. To'g'ri tushuning, 45 mingni arzonga bera olmayman deb turibdilar. U yog'ini o'zingizlar mana pastdagi nomer. Sizlarga agar bizani xizmatimiz kerak bo'lsa, mana bemalol tepadagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Nima xizmat, biz tayyormiz. Faqat uy temasi emas. Boshqa hayotiy maslahatlar kerak, yo bir bizneslar kerak. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zingizlar ehtiyot qilinglar. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Shundoq chiqasiz hozirni ko'rib bo'lgandan keyin obuna bo'ling degan joyi bor. Shuni bosib qo'ysangiz bas. Sog' bo'ling yaqin.